payg'ambar alayhissalotu vassalomga oyat nozil bo'lgan yaxshi e'tibor bering sizga oyat bilan aytaman payg'ambar alayhissalotu vassalom hech bitta sahobaga iymon keltirib bundan buyog'ida hayoting zo'r bo'ladi demaganlar imtihonga uchraysiz qur'onda alloh taolo payg'ambarga buyurgan qul la aqulu lakum ayting ey muhammad alayhissalom men mening huzurimda xazinalar bormas mening huzurimda xazinalar yo'q iymon keltirsanglar sizlarga xazina bo'lib beraman emas iymon keltiringlar bo'ldi vala malak man sizlarga o'zimni farishta ham deyotganim yo'q nima desanglar shundoq qilib hal qilib berolmaman man man farishta alamul g'oyba g'aybni ham bilmayman iymon keltirganingizdan keyin boshingizga nima kulpat keladi uni ham bilmayman payg'ambarni qur'ondagi xitobi vo'y ko'zni ochaylik iymon keltirdim manga endi ruxsat olib bering yo'q ruxsat olib bermayman man siz iymon keltirdingizmi tug'ib berasiz majbursiz iymon keltirganning taqozosi shu majburmiz majburmiz valalamu' in attabiu illa ma yuha ilayi mana shu oyat davomi man faqat vahiyga ergashaman manga vahiy kelyapti iymon keltiringlar najot topasizlar deyapman iymon keltiringlar boshilarga kulpat kelsa man bilmayman iymon keltirdi boshiga musibat keldi ammor ibn yosirning dadasini bog'lab qo'yib kaltaklashdi sumayani yotqizib qo'yib avratiga nayza bilan sanchib o'ldirishdi o'g'lining ko'zini oldida payg'ambar alayhissalom o'sha joydan o'tib ketayotganlarida ya ali yasir sabr derdilar bo'ldi boshqa gap yo'q sabr qilinglar ey yosir oilasi sabr qilinglar va bu, bu musibatlar hammamizga